dostunu o'rganayotganlar. Ma'lumki, biz YouTube kanali orqali Zoom programmasi bo'yicha Toshkent vaqti bilan kech soat 10:30 da dars berishimizni e'lon qilgan edik. Dars boshlandi va dars bo'lyapti. Hozir e'tiboringizga ana shu darsdan bittasidan ayrim lavhalarni namoyish qilmoqchimiz. Albatta, Zoom programmasi orqali berilayotgan darslarning hammasini yozib olib efirga berish imkonimiz yo'q. Maqsadimiz haftani 3 kunida, ya'ni dushanba, chorshanba hamda juma kunlari yana guruhga tashkil qilish rejasini tuzdik. Bu dars ham kech soat 10:30 da bo'ladi. Demak, hozir bo'layotgan darslar seshanba kuni bo'layapti degan bo'lsa, endi dushanba kuni ham guruhga tashkil qilinadi. Agar siz o'qimoqchi bo'lsangiz, Zoom orqali rus tilini o'rganmoqchi bo'lsangiz va dunyoni siz qaysi nuqtasida bo'lmang, imkonga egasiz. Ekranda ko'rinib turgan 93lik 920-20 raqamini Telegrammasiga yoki WhatsAppiga yoki o'ziga qo'ng'iroq qilib, familiyangizni yozishingiz mumkin. Ssilka olish uchun. Eslatib o'taman, birinchi dars bepul, ya'ni dushanba kuni 31-may kuni bepul dars bo'ladi. Agar siz ana shu bepul darsda qatnashmoqchi bo'lsangiz va bizdan ssilka olmoqchi bo'lsangiz, Zoom'ga ulanish uchun ushbu qo'ng'iroq amalga oshiring va ushbu telefonni Telegram va WhatsAppiga yozing. Ana undan so'ng ikkinchi darsdan boshlab, bu endi darsda birinchisi hisoblanadi, to'lovli bo'ladi va to'lov qilish uchun biz ozgina vaqt beramiz. Xullas, Zoom orqali kechasi 10:30 da Toshkent vaqti bilan o'qimoqchi bo'lsangiz, ushbu telefon bilan bog'laning. WhatsApp orqali, Telegram orqali yoki qo'ng'iroq qilib. Hozir bo'lsa, seshanba kuni bo'layotgan darsdan ayrim joylarini lavhani e'tiboringizga havola etamiz. E'tibor bering. Mana birinchi qop so'zlari. O'qib chiqaman, eshiting. Ot jonlidan. Ot jonlidan. Bes biror narsasiz. U da degani. Muhsinda, Muhsinnikida, Muhsinni uyida, Muhsinni yonida u ketadi. Hozir bularni o'rgataman. Do gacha. Vozli yonida. Для uchun. Vokruk atrofida. Vokruk atrofida. Is ichidan. Is ichidan. Около yonida. Около yonida. S dan ustidan. Izza trailer. O'zbeklar buni dib deydi. Is pot tagidan. Вроде o'xshash. Кроме tashqari. После keyin. Против qarshi. Напротив ro'parasida. Накануне арафасида. Endi sonlarni o'chirib tashlayman, chunki sonlar degan tema bor, o'shanda tushuntiraman. Unutmang, mana shu so'zlar bilib oling, buni birinchi qop. Shu so'zlar og'zingizdan chiqdimi? Talaffuzingizdan chiqdimi? Undan keyin kelyap turgan so'zlarga hozirgina sizga aytgan qo'shimchalarim ogo ani qo'yib gapirish shart. Men umni malchi degan so'zda olaman. Boshlayman. Umni malchik. Mana e'tibor bering. Mujskoy rod bitta. Ot boshidagi so'zga qarang. Esingizda saqlab qolishga harakat qiling. Umni malchikda men hozirgina o'rgatib turgan qo'shimchamga qo'yaman. Umnava malchika. Malchika. Умного мальчика. Как вот так? Так, мальчика. Акаллы баланыки, дедим. Акаллы баланыки. Мана бы, кемики? Акаллы баланыки. Умного мальчика. Умного мальчика. Анинды, акаллы баладан дейшти бүгін оргенас. Акаллы баласыз дейшти оргенас.
Akıllı bola da, akıllı bolanıki de, akıllı bola geçe, akıllı bola yanı da, akıllı bola üçün, akıllı bola atrafı da, akıllı bola yanı da, akıllı bolanıdır. Akıllı boladan taşkarı, akıllı boladan kiyin, akıllı bolaya karşı, akıllı bolanın ruparası da diyeles. Ne mi? Siz bilesiniz. İkranizde turgan mana so'zni og'zingizdan chiqdimi? Mana bu ogovani qo'yib gapirish shart. Eng asosiysi bitta so'z qolib ketgan. Yozaman. Bu yo'q degan so'z net. Boshladim. Umni malchik. Aqlli bola. Umni va malchika. Aqlli bolaniki. Endi o'zbekchasini aytaman. Aqlli boladan. E'tibor bering, dan oxirida aytyapman. Aqlli bola dan. O'rislar teskari aytadi-yu. Dan aqlli bola deydi. Ana o'sha dan ot turibdi. Ot. Endi at deysiz. At. At chiqdi og'zimdan. Umni malchika qo'shimcha qo'shishga majburman. Umno go malchika. Umno malchika. Demak, aqlli boladan deyish uchun atumno malchika deydi o'rislar. Boshqa qo'shimcha yo'q. Aqlli bolasi kelibdi anovi. Bola uyga. Bez umni va malchika. Aqlli bolanikida. U umni va malchika. Aqlli bolani yonida deganda ham shuni ishlatadi o'rislar. U umni va malchika. Aqlli bolani huzurida. U umni va malchika. Masalan, где твой брат? Akang qayerda? U vracha. Vrach mujskoy rod. Men uni aytganligim uchun vrachga aniq qo'yib gapirib yubordim hozir. U vracha. Akıllı bolagacha. Do umni va malchika. Akıllı bola yonida. Vozni umni va malchika. Akıllı bola uchun bu ruchka. Dla umni va malchika. Akıllı bola atrofida. Vokruk umni va malchika. Net umni va malchika. Akıllı bola yo'q. Unutmang. Net so'zi, net so'zi yo'qlik. Qo'shimchani talab qiladi va siz o'ylagan net ya yo'q bunaqa narsa o'rislarda. Net umni malchik bunaqa demaydi. Net so'zi talab qiladi. Net umni malchika deydi. Naprotiv so'zini eslab qoling, men chunki ulaymiz mikrofonda. Naprotiv ro'parasida degani. Qani o'rischa gapirasizlarmikin? Naprotiv ro'parasida. Menga iltimos. Muqaddas Majlimovami? Ularning mikrofonni yoqing. Qadasan. Qarang, yaxshilab eshiting. Menga o'rischa aytib bering. Mani uyim naprotiv birinchi bankda. Ya'ni birinchi bank ro'parasida deb bering. Mani uyim birinchi bank ro'parasida. Мой дом. Мой дом. Айting endi. Birinchi bank ro'parasida. Напротив первого Naprotiv. банка. Ana endi malades. Tushundingizmi? Naprotiv degan so'zni aytdingizmi? Bank morskoy rotmi? Majbursiz qo'shimcha qo'yishga. Мой дом напротив первого банка. Siz ilgari adresingizni yodlab olib, qiynalib aytishingiz mumkin edi. Endi tushunib aytish boshqa narsa. Ishoninglar, hozir mani uyim bankni ro'parasida deb tushunib aytdingiz. Shu o'rislar shunaqa gapirar ekan deb. Rahimaxon Isomiddinova bilansalar yaxshi bo'lardi. Rahimaxon. Rahimaxon. Lebbi, lebbi. Jasurnik edi bering. Jasura. Jasura. Endi salpal qiyroqqa o'taman Rahimaxon. Qarang. Dom Jasurni uyi deng-chi. Jasura. Jasurni uyi stadionni ro'parasida deng-chi. Dom Jasura. Ruparası Naprotiv. okulamı. Naprotiv. Napротив. Napротив. Ağzından çıktı ekan. Neman ruparası? Stadyonda. Stadyona. Endi yana qiyinlashdi. Dom. Doğru. Dom Jasura. Dom Jasura napротив stadyona. Endi qiyinlashtiraman. Jasurning uyi katta. Yani ben şu. Katta stadyondur o parasıda. Dom Jasura napротив большого stadyona. Maladets. Qolganlar ko'ring. Naprotiv degan so'zni hozir ishlatdi o'quvchimiz. Og'zimizdan shu so'z chiqqanligi uchun mana bu ikkala qo'shimchadan foydalandik. Balshoy so'ziga ogoni qo'ydik, stadionga ani qo'ydik. Zo'r tushungansiz. Ozgina harakat qilsangiz, qolgan qo'shimchalarni egallab olsangiz,
Kinolarda nimaga shunaqa deyapti bilib turasiz. Ko'pincha aytadi odamlar menga, gapirolmayman, tushunolmayman. Agar o'ris siz bilmagan qo'shimchaga, so'zga ogo desa, nimanikidir deyapti. Ana shundan boshlanadi. Rahmat. Munira Ibragimova, ularning. Munira, sizga mana ekranda ochaman. Yo'q degan nimani so'zni beraman. Niyat. Ha, aytdim sizlarga. Yo'q dedilar emi, qo'shimchasiz yurmaydi. Munira aytingchi menga, non yo'q dingchi? Нет, на нет хлеба. Niyat xleba. Хлеба. Qora non yo'q dingchi? Нет, черного хлеба. Молодец. Endi ayting. Qora non, qora non. Kompyuterda ro'parasida dingchi? Черного, Yo'q, черный хлеб, yo'q. напротив компьютера. Молодец. Demak, moy kompyuter, mani kompyuterim. Endi ayting, qora non, mani kompyuterimni ro'parasida dingchi? Черный хлеб напротив моего компьютера. Молодец. Tushundingiz-a bugungi temani? Gap yo'q. Endi yana nimani ochaman, keyingi odamni ulashdan oldim. Ko'rib olinglar. Mana bu u bo'yicha maslahat nima qilamiz? Mashq. Mana u. Hozir aytgan odamim, man nima desam uni ishlatasizlar. Chunki u shunaqa ma'no beradi. Ural, ularning urali. Eshitaman. Tak, eshit. Eshitaman. U degani o'zbekchasiga da degani. Tushundingiz-a? Qo'shimcha qo'yish majbur. Avval yengildan boshlayman. Qaytaring. Muhsinda. O Muhsina. Muhsina. Yaxshi Muhsinda. O Xaroshova Muhsina. U xarosho Muhsina. Muhsinda huzurida. Naprotiv Yo'q. Muhsina. Muhsina huzurida. Ural, sizga aytaman, qolganlar eshitinglar. Orislar uni hamma narsa uchun ishlatadi. Mana hozir aytaman, qarang. Maya mashina. U fontana. Nima dedim? Mani mashinam Benim fontanda yonida. maşina fontanın oldu. Endi mani akam rektorni huzurida dedik. Moy brat u rektora. Mana shunday aytiladi. Endi ayting, Muhsinni huzurida deng. U Muhsina. U Muhsina deyiladi. Yaxshilar, eshitinglar. Palonchida deyish uchun o'rislar u deydi. Erkak so'zga ani qo'yib gapiradi. Palonchini uyida deyish uchun ham u deydi. Murskirotga ani qo'yib gapirsa. Endi ayting, Jasur. Ha, Ural. Mani ukam akamiki Moy brat, u brata. Moy brat, u brata. Endi oxirgisi. Mani do'stim, druk, ha, moy druk. Mani do'stim, starshi bratimiki dedinch. Moy druk starshiva brata. Top. Period qinchi gapingiz? Starshiva brata. Mening do'stim katta akamnikida. Una demadingiz-da, uni aytmadingiz-da siz. Moy brat u starshiva Ana shunday aytiladi, Ural. brata. Siz hozir moy brat, starshiva brata dediniz. Uni aytmasa bu katta akamniki bo'lib qoladi. Tushunyapsizmi mana? Tushundim. Tak. Yaxshi, tushunchangiz bo'ldi. Bizga Xo'sh kelgan azizlar. Shahbozbek O'rozbayev. Shahbozbek ulandi. O'rozbayev sizga quyidagicha topshiriq. Qarang, jonlidan degani mana hozir ekranda ko'rsataman, Shahboz. Jonlidan degani ot degani, ha, mana. Jonlidan degani. Bu nima degani? Jonlidan deb period qilmaydi. Mana Muhsinda joni bor, Muhsindan. Demak, bitta hayvonni olsak o'shani joni bor. Masalan, stoldan deyish uchun otni ishlatmaydi. Yoki uydan deyish uchun otni ishlatmaydi. Sababi ot bu jonlidan. Ana endi siz menga tarjima qilib bering va men ekranda ochib olaman. Tak, Muhsindan deyinchi. Atmosfera. At Muhsina. Hozir chalkashtiraman, ehtiyot bo'ling. Rektordan. Atrektor. Mani rektorimdan. Atmayıva rektora. Atmayı var rektora. Mani rektorim yok. Netmayıva rektora. Mani rektorim Muhsin'deki de. Moy rektör Muhsina. Maladets, gap yok. Şahabaz.
Ben bugün sizge bilmedim kançalar birinci kadam koyup hal üzülmeyim. Birinci kadamda koyup op kireldim. Bana bu hazır yine etken sözlerde ekranda yine payda aklaman. Rus dilini söz yodla borgenilmeydi o çizgi işlenin. Bana uşa sözlerde bilvalin. Bana şu sözlerden bende turtta kop var. Turtta kop. Bana bu kop. Fakat erkeklerge bana bunu talep kıladı. Yana bir kere bir de kop tutamız. O kop başka koşumçanı talep kıladı. Hazırca siz. Muhsin diye misal da olamam. Muhsin'den. At Muhsin'e. Muhsin'siz. Biz Muhsin'e. Muhsin'niki de. U Muhsin'e. Muhsin geçe. Do Muhsin'e. Muhsin'di yanı da. Vozli Muhsin'e. Muhsin üçün. Dile Muhsin'e. Muhsin'de etrafı da. Okala Muhsin'e. Muhsin'de dip. Mesela Muhsin dedi ben kelte girdim tüfeyle. İzza digene. İzza Muhsin'e. Kromi taşkara. Muhsin'den taşkara. Kromi Muhsin'e. Posli Muhsin'e. Muhsin'den kiyin. Proti Muhsin'e. Muhsin'den ge karşı. Na proti Muhsin'e. Muhsin'dir o parası da. Na kanuni. Bu işletilmeydi. Arafası da digene. Peki net Muhsin'e. Muhsin yok. Ya, men degani. Uy, sen degani. On, u degani o'g'il bala. Ana, u degani qiz bala. Mi, biz degani. Vi, siz degani. Ani, ular degani. Sam, o'z degani. Yas, o'rmaga o'z. Ya, sam, o'zim. Tuy, sam, o'zing. On, sam, o'zi. Ana sama ozi, mi sami bilar endi keyin. O'n qulog'ingiz bilan ham, chap qulog'ingiz bilan ham eshitib qoling. Unutmang, hozirgina yozgan so'zlarim ya, ti, on, ana, mi, vi, ani, sam so'zlari mana bu qopimizdagi so'zlar bilan ishlatilmaydi. Ağzınızdan mana shu qopimizdagi sözler çıksa, hozirgi yozgan mana 6ta men sen biz siz ular yurmaydi. Hiç qachon mendan deyish uchun ot ya deyilmaydi. Hiç qachon men yo'q deyish uchun net ya deyilmaydi. Unutmang buni va bularni men juda ham ingichka qilib tashlayman. Mana. Buni o'rniga yani o'rniga bu qopdagi so'zlar bilan meni degan so'z yuradi. Meni, menya. Seni degan so'z yuradi. Sebya. Uni, o'g'il balani, uni, o'g'il balani, yevo. Uni, qiz balani, yeyo. Bizi, nas. Bizi o'rislar nas deydi. Bizi, nas. Sizi vas, ularni ih, o'zimni sebya. Unutmang, pastda turgan mana bu so'zlar bilan, mana bu so'zlar bilan man, san, u, biz, siz, ular ishlatilmaydi. Boshladim, qarang, menya so'zini olaman, mendan. At menya, at ya deymaydi. Mensiz. Men siz kinoga boraveringlar. Biz menya. Manikida u menya. Menda sani kitobing menda u menya. Mangacha yuguribki do menya. Mani yonimda vozli menya. Man uchun dla menya. Man atrofimda vokrug menya. Mani yonimda okolo menya. Mani deb kaltagida. İzza minya. Menden taşkara. Kromi minya. Menden kiyen. Posli minya. Menge karşı. Protif minya. Menden röperemde. Ne protif minya? Men yok. Net minya. Etibar benim. Anaş sözler yuradı.